keldim. Xo'sh, mashinadan tushib olaman deb aytgancha kalib qolib ketibdi. Xo'sh, qaniydi instrumentlarni olaman. Xo'sh, yana eshikni ochib tushib ketaman. Nega eshik hayda qolyapman? Xo'sh. Yana bo'lib hammaga assalomu alaykum. Meni az obunachlardamisizlar. Men albatta yangi emirman do'stlar. Bugun men shahardan qaytib keldim. Yo'q-mo'yo nima o'rgatdi bu yerlarga? To'g'risi bilan nega tekst o'rishibdi? Yo'q-mo'yo mashinalar sotiladimi? Yo'q do'st. Mana qalman yetib keldim do'stlar. Nima bo'lib ketdi? Yo'qmi, ba'zi mashinalar sotilyapti. Bu yerda qanaqadir binolar paydo bo'ldi, kirish o'zi yangi binolar paydo bo'ldi. Menimcha buni albatta Janomer qilgan, boshqa kim ham qilar? Yo'qmi, men uyimga nima bo'ldi? Fermam qani? Fermam qayerga qoldi? Yo'qmi, uyimga nima bo'ldi? Alad bo'lib ketdim men. Yo'qmi, yo'q. Bu yerga nima bo'ldi? Set yo'q baba, la'nati. Nima bo'ldi? Men attiga bir oy bo'lmadim, xolos qishloqda va shuncha voqea bo'lib ketibdi. Yo, do'stlar, buni men Janomerga aytishim kerak. Bu yerda assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz shifokormisiz? Yo'q. Men duradgorman. Albatta shifokor bo'laman. Kim bo'lardim? Ko'rmasam formamdan. Xo'p, shunchaki endi bir nima kasalxonam bor? To'g'ri, shifoxona. Shifoxona. Menimcha tepalardan kravat bo'lsa kerak. Kravat bor ekan, la'nati. Do'stlar, menimcha hamma ish Janomer aniq qilgan. Ko'raylikchi. Janomer mashina olibdimi? Janomer kiraman kan. Assalomu alaykum Janomer. Yangi bir varoqat qaytdingmi? Janomer bilan shahardan qaytdim, lekin mening uyimga nima bo'ldi o'zi? Shuni bilmaysizmi? Seni uyingami? Nima desam bo'ladi? Janomer to'g'risini aytding. Men shahar yo'qolib ketgan attiga bir oy bo'ldi. Siz uyimni nima qilib tashladingiz o'zi? Bu yerda sen bilan ayblay olmaymiz. Chunki uyingga sen o'zing qarashing kerak edi. Bir oy ketolmaslik kerak edi. Uyingga o'zing qaramading va shunday holga kelib qoldi. Va sen endi shaharda yashaysan deb o'yladingda, keyin men o'yladim emas, men o'yladim-da, keyin shu uyni sotishga qo'ygandim. Baribir uni olish olmaydi, lekin narxi ancha arzon. Janomer, axir men shaharga u meni uyimda nima sababdan mendan so'ramasdan sotib oldingiz? Bu meni ishim, meni qo'limdan hamma narsa keladi. Tushundingmi? Xullas, uy endi seniki, endi bilmadim kimdir kelishi kelmasligi mumkin. Lekin har qalay ancha arzon qo'yganman. Kecha qochib tura olasizmi? Kechirasiz, kimsiz? Meni Janomerda gapim bor edi. Sizda o'zi qanaqa gapingiz bor edi? Xullas, bu bilan xullas chiqib tura olasizmi? Demak, men uchun uyga kelgan bo'lsak, hamma uyimdan men ketdim. Shunday gaplashayotgan. Albatta men uy bo'yicha kelgandim. Qanaqadir $100 mi, $200 uy bor ekanmish. Shu $100, $200 uyni sotyapmiz. Eski, lekin siz uni aniq ola olasizmi? Albatta, arzonlik uchun atalib kelyapman. Do'stlar, men uyimni sotib olishdi uje. Endi menimcha men uyda yashayman, la'natda. O'zi hech kimga ishonmayman. Menimcha firma hech kim qaramasam kerak, bu sababsiz meni kerakmas menga. Ko'raveray. Bu shaharda endi kelgan bo'lsam, mashinam ham u yerda turibdi. Mayli, endi men yaxshi borib o'zim menimcha o'rmonchi bo'lsam kerak, yana boshqa ilojim yo'q. Bu kim ham yangi, lekin yangi joylarni ko'rib chiqdim menimcha. Bu mashina do'koni bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega buncha g'alati gapiryapsiz? Nega bu? Xullas nima bo'lsa ham bu yer nima mashina do'koni, mashina sotasan bu yerda. Mashina sotamiz. Uka, birortasini olsang ol, o'xsa bu yerda tuyoqni shiqqillat. Mayli, yo'q, la'nat do'stlar, bularning muomalasi nimadir bo'lgan. Hamma shitlar bir. O'zi yo'qmi, u mashina nima bo'lgan ekan? Xo'sh, ko'raylikchi. Nima? La'nat shurdan ko'rayotgan ekan u yer emas. Menimcha meni mashina buzib qo'ydi bo'lyapti. Mayli, endi o'zimiz survival qilamiz va nihoyat o'zim bilan instrumentlarni olganman. To'g'ri do'stlar, yonimda qurol bor, hech narsa qilmaydi deb o'ylayman. O'zim himoya qilaman, chunki shaharda bu oddiy hol. Unda
Men kim bo'lsam ekan, savol. Men yaxshi 4-chi bo'layman. Haqiqatan 4-chi bo'lganim yaxshi. Men har xil uylarni ta'minlab beraman, yog'och bilan ta'minlay olaman. Lekin menimcha Janober deyishmasa, nodir mer desam ham yetadi. Chunki o'zimni nega men buni o'z qo'lda chopyapman. O'zi meni temir boltam bo'lsa qo'ysa 6 ta. Xo'sh, menga juda ham ko'p beradi. Menga faqat bunaqa qoralardan emas, menga birinchi o'rinda yashash uchun joy kerak. Birinchi o'rinda menga shunaqa jigarrang yog'ochlar kerak bo'ladi. Yo'qsa qoralarni olaman, rang-barang bo'lib qoladi, oq-qora. Shuning uchun sizlar tushunishingiz mumkin, bu qishloq joyda chop bo'lmaydi daraxt, lekin men sal qishloqdan olsam uzunroq joyim, lekin politsiya ko'rib qolmasa kerak. Xo'sh, boshqa yo'q. Yana bormikin bir joylarda. Xo'sh, yana bu daraxtda mana shu daraxt kerak menga. Adashmasam, botqoq hali ham turibdi. Boshqa nima qilardi odamlar o'zi, to'g'rimi do'stlar? Boshqa hech kim mehnat qilolmaydi. Xo'sh, 16 ta. Bu hozircha yetib qolsa kerak. Menga oddiy yashash uchun joy kerak xolos. Xo'sh, mana shu ellanadi. Shu shaharga ketgandan keyin hech o'rganolmadim. Mana shu qo'ziqorin suq ko'ramizmi? Yo'q, bo'lmaydi. Qo'ziqorin ustida bo'lmaydi. Xo'sh, shu yerga qo'rib olaymikin. Say o'rmon ichidaroq bo'lsa bo'ladi. Xo'sh, masalan, bu yersa botqor bo'lib ketadi. Mana shunday qurib beramiz. Xo'sh, birinchi avval bunaqa o'tarib birinchi o'rinni olib qo'yamiz. Ko'plar ortiq ko'plar oladi. Lekin sal kichkina bo'lsa yetaveradi. Meni narsalarim sig'adigan sandiq, yana verstak va qaham qolish kerak. Qiziq, to'g'ri joyda nima qilishgan ekan? Shunisi qiziq menga. Xo'sh, nima qilishni bilmayapman. Mayli, xullas, uy qurishni boshlaymiz. Bugun ham olib tashlaymiz. Xo'sh, avval shu yerdan kichkina uy qurib olamiz. Menga katta uy shart emas. Yassam bo'ldi. 2 tali yetadi. Yana shu yerdan 2, 3, 4, 5 mana shu yerdan quramiz. Menga uncha darajada kichkina emas, menga yetarli sharoit. Xullas, sal uzun bo'lsa yetadi. Xo'sh, bu yerdan endi 5 bo'lsa bergan 5. Xo'sh, bu yerdan tepaga 2 blok, bu yerdan ham 2 blok. Xo'sh, 1, 2. Xo'sh, yaxshi, endi hali bu yerda yo'q. Opa. Do'stlar, to'g'risi telefonimdan g'alati ovoz kelyapti. Mencha telefonim hali ustiga tirishim ham, bu kaltniga oldim. Xo'sh, ustiga ko'rsatishim ham kerak. Kecham tushib qoldi. Menimcha bu yerda sal qiyinroq bo'ladi. Xo'sh, bu yerdan 3. Daraxt ham yetmas ekan. Boshqalar 20 ta yasa ola olamiz. Xo'sh, bular nima qilib chiqamiz? Birinchi o'rinda. Yo'q, bu tomga bo'ladi. Nega katta qilyapman? Shu do'stlar, to'g'risi mana shu katta olib qo'yaylik baqa. Bularni sortirovka, ya'ni o'zimizga mos qilib olaylik. Bu kunni keyin tashlab yuboramiz, tursin. Qurollar o'z joyida turibdi. Xo'sh, daraxtlarni mana shu yerdan qo'yib boramiz. Xo'sh, va bitta to'kilib qoldi, hech chiqmaydi. Tepa qism tom bo'ladi, lekin men unchalik katta tom qilmoqchi emasman. Bu yashashga normal bo'lsa bo'ladi. Xo'sh, o'sha kecham tushib qolyapti. Menimcha men buni kechasi bilan qurib chiqsam kerak. Endi pastki qismlar, ya'ni darabay bitmas ekan. Xo'sh, avval yerni qilib olamiz. Yeri yo'qsa bunaqada yaxshi ketmaydi, uyimiz sifati chiqmaydi. Men uy sifati qo'shgan ko'raman. Xullas, uyimiz ertalab ketib bo'ladi. Uncha uydan so'qtiraman, chunki sizlar zerikib qolishlarini men so'rayman. Yana bir hammaga assalomu alaykum. Men azoblasharim. Sizlar meni yangi gamerman do'stlar. To'g'risi videoni yoqish esimda chiqib qoldi. Chunki o'zi kech uxladim, soat 1-2larda uxladim. Chunki bu qurishga vaqtim ketdi, shaxtalarga tushdim. Eski shaxta yana boshqa joyga, orqa joyga ko'chib ketibdi. Shunga kech bo'lib ketdi va men yana 4-chi bo'lim do'stlar. 4-chi ko'rasizlarmi? 4-chiman endi. Nima deysizlar deyay? Hozir kim telefon qilyapti? Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz o'qituvchimisiz? Shunday, sizga qanday yordam bera olaman? Bir daqiqa o'tirib olay. Bir daqiqa kutib o'tirib oldim. Endi gapiring. Men oyim yonib ketgan. Iltimos, shuni ta'bir bera olasizmi? Tushundim aka. Xullas, sizdan 250 ming so'm bo'ladi, lekin men rost bo'lasizmi? Xullas, uyimni bitkazib bersa bo'ldi, aytgan pulingizni beraman. Hop. Mana o'sha do'stlar, mana o'sha klient telefon qildi. Men bu uy qurganimga nima uchun buni olay va kerak bo'ladi. Mashina shart emas, bu
va to'pinchada turaversa, chunki mana politsiyaga berib yuborishmasin. Lekin eshitishim bo'yicha bu yerda ko'p zo'ravon g'irromchilar bor ekan. U mencha tashqarida kutib turgan bo'lsa kerak. Assalomu alaykum, siz chaqirganmidingiz? Ha, men chaqirgandim. Oho, nima bo'lib ketdi bu yerga o'zi? Ha, men kechasi sigaret chekib uxlab qolibman, shuga uyimni bir qismi olib ketdi. Lekin hammasi olib ketmadi, ichidagi mebellar saqlab qoldi. Menimcha ichidagi mebellar saqlab qolgan. Aytdim-ku, ichidagi mebellar saqlab qolgan deb. Tushundim, xullas buni ta'minlab bersam, 250 ming pulni berasizmi? Ha, beraman. Aniq berasizmi? Maydalashmasdan tez ish qil, pulingni beraman. Tushundim, lekin men ba'zi beshiklarni ko'rganman. Ular to'g'risi siz meni birinchi klientim emassiz. Siz bir oltinchi klientsiz. Ba'zi birlar pul berdi, ba'zi birlar pul bermadi. Ular shunaqa. Xo'sh. Men bloklarni qo'yib bera olmayman, chunki bunaqa bloklar o'zi menda yo'q. Shuni to'g'ri umiddaman. Ha, to'g'ri tushunaman. Sen uyim bir qismi bitkazib bersang bo'ldi. Tosh deyishgan o'zim epli boyog'ida. Ha, yaxshi topdilar. Men hozir adasham pastni yog'och olmoq kerak-da, ikkita xo'sh. Borib daraxt chopib kelish kerak, daraxt chopish kerak. Xo'sh. Qayerda yaqin daraxtlar bor? Aytgancha do'st, nega men daraxtlar bor? Aslida men o'zim olib qo'yganman-ku daraxtlarni. Avval men bularni bo'shatay, men kirkov olishim kerak, yo'qsa rasmda juda qiyin bo'ladi. Xo'sh, qani inventadan chiqish kerak. Kecha tushib qoldi, nega tez tushyapti bu safar? La'nati. Telefonimni aqalab tovushga kelib olishyapti. Menimcha bu Minecraftda bir bug. Albatta, axir Minecraftda nima buglar bo'lmaydi deysizlar do'stlar. Hamma narsa to'g'ri. Nega men bunaqa qilganman? O'zi bular to'g'richa hech qayerga ketmaydi desam mumkin. Lekin orada shu Minecraft bug'i ko'payib ketdi. Shunaqa ishlar bo'lishi mumkin. Bularni olaman, bularni ham olaman, yana nimalar qilaman, hech narsa qilmayman. Xo'sh, menimcha bu shuncha yetsa kerak. Yo, bularni bekor olib qo'ymasdan. Mana bular. Xo'sh. Bu yerga qarab qo'yamiz. Mana mashincha bu turadi. Xo'sh, tepadagidan olamiz. Albatta tepadagidan olamiz. Bo'lsa bo'lmaydi. Bizda shunda 9 ta kecha tushib qoldi. Tez uxlashim kerak aslida, lekin mana bizga hech qilmaydi. Xo'sh, bularni endi ba'zi o'rab qo'yishim kerak, bular bo'lmaydi. Chunki bu haqiqiy hayotdagi o'xshaydi. Haqiqiy hayotdagi emas. Xullas nima bo'lsa ham to'g'ri tushunadigan umiddaman. Xo'sh, 2 qavatlar noto'g'ri qoldi. Bir-biriga ular ola olmas ekanman. Yo'qsa mendan olib ketaveramiz. Yaxshi, bular to'g'ridan 9 ga yetib qolsa kerak. Xo'sh, o'zi kecha telefon qilishdi. O'zi kecha ishlayapman. Kecha kun ishlayapman. Mana xullas pulim bersa bo'ladi. Janob, assalomu alaykum. Yana bir salom berapsanmi? Xullas bo'lsa ham siz uyingizni bitkazib bersiz. Menimcha bu taxtalar aniq yetsa kerak. Xo'sh, bularni aylantirib olamiz oddiy taxtalarga. 12 ta yetib qolsa kerak. Xullas, xo'sh, qo'yib olamiz bularni. Xo'sh. Men hammasini yog'och bilan o'rib tashlayveramiz. O'zingiz mana toshlar bilan o'z to'ldirasiz, bo'ladimi? Bo'ladi. Uka ko'p solib berib o'z ishini qilib bo'ldi. Sizlarga gapim aytib bo'lmaydi. Yo'qsa, xo'sh, yana qayerdadir bitta qolib ketganini ko'rdim. Xullas, janob, siz aytgandek qildim. Endi pulni bersangiz. Qanaqa pul? O'zi aytdingiz-ku, men oldindan sizga aytgandim 250 ming berasiz deb. 250? Uka, biz aytganda yo'q hali menga 250 deb. Men sizga 250 ming dedim. Men telefonda gaplashganimizda men to'g'risi turaman dedim. Keyin men sizga aytdim. Qanaqa 250 uka? Bersam senga 50 beraman. Sen hech qancha ish qilganing yo'q. Men bilmayman seni. Hali shunaqa, men pulimni bermaysizmi? Ha, olsang 50 ming ol, yo'qsa to'sh qilasan 50 ming ham bermayman. Oddiy bitta to'lab qo'ying. Yo'qol bu yerdan. Hali shunaqa, men hozir mendan ko'rasan. Politsiyaga telefon qilaydi. Bulardan faqat politsiya gaplashib ola oladi, xolos. Yo'qsa, o'zi men oldindan 250 aytganman. Shu do'kon shu hammasi mashan deb bo'lyapti. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum, politsiya idorasi qanday yordam bera olaman? Ha, men bittasidan men ustaman, ya'ni daraxt chopadigan. Xullas nima deb tushunsa bo'ldi. Men bitta qishloqqa jitel chaqirganda uyimni ta'minlab berdi va uni bir qismi yonib ketgandan keyin ta'minlab berdim. Lekin menga oldin 250 ming berasiz deganimda, qanaqa 250 bermayman, 50 mingga hech narsa bermayman deyapti. Shuni hal qilib bera olasizlarmi? Ha, hozir sizga politsiya jo'natamiz, o'sha hal qilib beradi. Ha, unda yaxshi. Xo'sh, no do'stlar, hammasi yaxshi ketayotgandek bo'ldi, lekin uyqum kelib ketdi. Bularni joyiga qo'yib qo'yish kerak. Bu yog'ochlarni nima qilar ekan, mayli, bularni qo'yib qo'yaveraman, hech narsa qilmaydi. Xo'sh, negadir qo'ymayapti xullas. Men uxlab olay. Ertaga birisiga kerak qilamiz. Kim telefon qilyapti? Allo. Yangi bir siz telefon qilgansiz politsiyaga. Ha, men telefon qilgandim. Siz bitta men ujitalni topdim, xullas siz kela olasizmi? Ya'ni nima desam, 5 boshidan kelganman. Ya'ni ikkala sabzi kelgan karshikida joylar bor, o'sha yerga kela olasizmi? Ha, u yer men uni taniyman, hozir boraman. Xo'sh. Va nihoyat politsiya. Stop. Wow, haligi jitel bo'lishi kerak. Nega uni yonida politsiya? Menimcha hamma ishimiz hozir yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum janob politsiya. Va alaykum assalom. Politsiya chaqirganmisiz? Ha, hozir. Men hozir chaqirdim, nega ovoz o'zgarib ketdi? Minecraft bagi. Xullas nima bo'lsa ham. Endi sen bugun ko'rasan mendan, sen yaramas. Yaramas, politsiya chaqiribsanmi? O'g'ri birga bir chiq. Xullas nima bo'lsa ham. Janob politsiya, siz bunga qarshi ish ko'rasizlar, men unga ya'ni men o'tinchiman. Men o'tinchi bo'lganim uchun men unga uyni ta'mirlab berdim, yonib ketgandan keyin. Shunga ta'mirlab berganimga pulim bermayapti. Rostlarmi shunaqa bo'ldimi, janob jitel? Ha, shunaqa bo'ldi, lekin u menga oldindan aytmadi 250 ming ekanligini. Fuqarosiz 250 ming ekanligini aytmabsiz-ku. Yo, men unga oldindan aytdim. Istasangiz men sizga video ko'rsatishim mumkin. Siz video ko'rsatasiz, bizga farqi. Biz undan bilmaysiz, uni balki AI, ya'ni sun'iy intellekt, ChatGPT shunaqa video yaratishingiz mumkin. To'g'ri gapiryapti lekin. U shunaqa video yasash biladi. Sen aldamasan, endi sen meni birinchi marta ko'ryapsan-ku. Aldamay, men seni har kuni ko'ryapman. La'nati. Politsiyachi buni hal qilib berasizmi? Pulimni olib berasizmi? Siz unga oldindan 250 mingni aytmagansiz, daxlingiz aytmagansiz, prosta kelib qilib ketavergansiz. Janob politsiya, buni to'qimay, men bunaqa narsa aytganim yo'q sizga. Xullas, nima bo'lsa ham siz pulingizni olmaysiz. Ha, sizlar ikkovinglar bir xilisizlar, ikkovinglar jitelsizlar. Fuqaro, meni unaqa deb haqoratlamayman. Tushunibmi? Istasam sizni meni so'kkani uchun qamatib yuborishimga qurmayman. Tushundingizmi, fuqaro? Xullas nima bo'lsa ham sizlarga tupurdimi vashi. Do'stlar, bular o'zini ketib qolgan, o'zicha qamataman deydi. Bularning ikkalasi aslida jitel, yana qishloqqa yana burman tarafini olish bo'ladi. Men bunga yana daraxt qo'yatman, la'nati. O'tachi, men buni videoga olgandim. Men bu videoni YouTube kanaliga joylayman. Men buni shaxsan o'zim politsiya protokolga kiritaman. Ya'ni politsiyaga e'lon bilaman. Xo'sh. 9 bir protokol topish kerak.